qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Ochiqchasi gaplashamiz tok shousida onadan kechgan farzand mavzusini ko'targandik. Dastur efirga uzatilgandan so'ng unda ishtirok etgan 16 yoshli Og'aybek ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Uni ko'pchilik qoraladi. Balki ko'pchilik orasida Og'aybekning dardini biz eshita olmagandirmiz, balki u ayta olmagandir degan o'yga bordik va bugun studiyamizga Og'aybekni taklif qildik. Og'aybek, o'tgan gal ko'rishganimizda siz bilan yaqindan tanishishga imkon bo'lmagandi. Men sizdan so'ramoqchi bo'lganim, bolaligingiz, bog'cha davringiz, maktabga birinchi sinfga qadam qo'yganingiz qanaqa bo'lgan? U paytda yoningizda kimlar bor edi? O'sha paytlarni eslay olasizmi? Albatta, eslayman. U paytlari bog'chaga borgan paytlarim, o'sha maktab paytlarim. Dadam bo'lgan, onam bo'lgan, buvimlar bo'lgan, singillarim bo'lgan. Juda ham yaxshi qabul qilishgan. Shu keyin maktabda yaxshi o'qiganman, har doim 4-5-gacha yaxshi o'qiganman. Undan buyog'i ham hozir Xudoga shukr yaxshi o'qib kelyapman. O'qsa joyida. O'rtoqlaringiz bormi? Yaqin do'stlaringiz, ishongan. Yaqin do'stlarim bor. Sinfdoshlarim bor. Kimlar ular? Hasan, Sobir, O'ktam, keyin Sherzod. Yana Sirojiddin bor. Ularga juda ham qattiq ishonaman, chunki har doim borki ko'makdosh bo'lib turganda, kelishmay qolsak ham ikkalamiz yarashib, yarashtirib, unday-bunday qilib turgan. Sizni hayotingiz boshqa do'stlaringizni kabi oddiy emas, balki murakkabroq muammolarga uchragansiz. Ulardan biri otangizdan erta ayrilganingiz. 11 yoshli otamdan ayrilganman. Juda ko'p qiyinchiliklar ko'rdim, boshdan kechdim. Qachon, nima bo'ldi ayrilishingizga sabab? Ayrilishimga sabab? O'sha kuni nimalarni his qildingiz? Qayerdan eshitdingiz ular o'lganlarini? U payt 2011 yoshda edim, 2016 yillar otam vafot etdi avtohalokatdan. Juda kuchli stresski holatiga tushib qolganman. O'zimni anaqa kuch topolmaganman. Ba'zan bo'lmay qolgan, ko'plab anaqalarmaydi. Uydagilarim o'zing qo'lga ol, uni o'zing qo'lga ol deb harakat qilishgan, o'zimga kela olganman. Lekin mayda onam ham menga qaramasdan 2 oy o'tib ketib qoldi. Shunga u ham unda ham juda qattiq stressga tushib qolganman. Ko'plab anaqa bo'ldi, nimaydi, kelishmovchiliklar bo'lgan. Shunda juda o'sha onangiz ketib qolishiga sabab mana neytral bo'lib oiladagi kimdir tomonda emas. Oyingiz ketib qolishiga sabab nima bo'ldi o'zi? Oyim ketib qolishiga sabab dadam o'tgan, olimni o'tganimi, lekin bilmadimki o'zini uyiga ketib qoldi, yo'q ketgisi kelganmi, onam dadam o'tdi, 2 oy turgan bo'lsa ham lekin hurmatini qilishmadi-da, hurmatini qilmadi, 2 oy turdi. Boshqalar, masalan, ayollar bor, necha yillab erlar vafot etsa ham yashab yuribdi bolalarini boqib, bilmadim, men unchalik yaxshi tushunmadim onamni ham. Otam o'tdi, menga ham juda katta og'irlik bo'ldi. O'sha kunni eslay olasizmi? Nima bo'lgandi? Men uyda ishlayotgandim, ish qilayotganimda bir o'rtoq telefon qilib aytdi, avtohalokatga ko'chiribdi dedi. Keyin banitsaga bordi, banitsada kuchli koma holatiga tushib qolgan ekan. Keyin operatsiyaga olib kelganda, operatsiyadan bo'lmay qoldi, yurak to'xtab qoldi. Shunga juda qattiq stressga tushganman. Shu dadam janozasida ham o'zimni yo'qotib qo'yganman, mazam bo'lmay qolgan. Umumiy qilib aytganda, juda qattiq stressga holatiga tushib qolganman-da. Ya onamning kelishi ham juda katta nimada, judolik desam stress holatiga olib kelganda. Onam ketdi, bu yoqdan otam ketdi, endi kimlar qaraydi? Amamlar qaradi, amamlar mana 4 yil, 5 yil bo'layotgan bo'lsa, amamlar qo'lda katta bo'ldim. Bunday anaqa nimada, tarbiya oldim, boshqa narsalar o'rgatdi, nima qilishingni, nima qanday yurishingni, ko'chada o'zingni qanday tutishingni, do'stga qanday muloqotda bo'lishingni, o'rgatdi. Oyingiz tashlab ketganlarda yig'ladingizmi? Ha, albatta, yig'lamay bo'ladimi? Otam o'tgandan keyin aytaman, stress holatiga tushib qolganman. O'zim mazza kuch topolmadim otam anaqa vafot etganidan. Juda ham anaqa qayg'uli bo'ldi, chunki orqamdan ketin keldik-ku, otam o'tdi olamdan keyin, onam ketib qolishi, undan keyin onam uyga olib kelishga borganimda ham qancha yig'ladim, ketdik dedim. Unda ham kelmadi. Nimaga kelmadilar? Bilmadim, endi men bormayman, unday bunday demasam olib kelaman dedi. Yo'q, kelin birga yashayman, desam
ko'rmagandan keyin necha martalab bordim. Unda keyin bormayman, yo'q, yo'q dedi. Yana bir necha marta bumlarni upaydi, bumlar tirgida. Bumlarni necha marta qatnadim. Unda ham yo'q, ko'rishmadi. Unday qildi, bunday qildi. Kenchali, men o'zimizni tumanga kela boshladim maktabga. U paytlari o'z onam chiqmagan, uyga borganim onam chiqmadi. Endi men maktabga kelganda onam olib kelmay chiqmadi. Nima sababdan? Otam o'tib ketgandan keyin tashlab ketdi. Men bordim, yalinib bordim, menga chiqmadi. Endi menga yalinib kelsiz, men chiqaman dedi. Men chiqaman sababli chiqmadim. Keyin uyga keldi. U yoq-bu yoq qilaman, sen olib ketaman, unday qilaman, bunday qilaman dedi. Keyin 2 oydan keyin, 2 oydan keyin yana keldidan singillarim olib ketdi. Singillarim olib ketmagan, olib ketgandan keyin o'xshiga kirgizdingmi dedim singillarim dedim. Ana katta bo'lib qoldi, o'xshiga kirgizdingmi? Yo'q, unday bunday deb va'dalarni juda katta va'dalar berdi-da. Kim? Onamda. Qarang, hozir oyingizdan juda qattiq xafa bo'lganingizni tushunyapman, ketib qolganliklari uchun. Siz borgansiz, qayting degansiz. Ular qaytmaganlar. Qaytmasliklariga sabab sizni yomon ko'rishlar emas, balki boshqa bir sabablar bordir. Kattalarning orasida. Bunga endi men aralasha olmayman. Aralasha olmaysiz, lekin hozir biz siz bilan suhbatlashyapmiz. Siz o'sha narsalarni hisobini olmasdan, mening nazarimda oyim meni tashlab ketdi degan noto'g'ri fikrga borib qolgan deysiz. İkalasi ham onam hisoblanadi. Birinchisi tug'ilgan onam, ikkinchisi katta qilgan onam hisoblanadi. İkalasi ham onam. İkalasi ham anaqa birlashtirmoqchi edim, lekin birlashishmadi. 3 oydan bir kelmaydi. 1 yilda bir marta kelsa ham borki, xabar olib ketmaydi-da. Yo boshqaga kelib ketadi, yo birovga kelib ketadi. Bolangdan xabar olib ketdi degan odam yo'q-da. Agar onam bo'lganda borki, tug'ilgan onam bo'lganda kelib xabar olib ketsin deyman, chiqib oldiga chiqsamidi. Moddiy tarafdan, ma'naviy tarafdan yordam bersa ekan, ko'mak bersa ekan. U tarafda ham qilmaydi, bu tarafda ham qilmaydi. Ona bo'lganda bori, kelib, onam bo'lganda agar kelib, mana bolam nima qilyapsan, nima anoing bor, nima kerak, nimachasan, nima kelsan deb so'rash kerak edi. Lekin u tarafdan ham, bu tarafdan ham anaqa ona tug'ilgan tug'ib. Men bir narsani sezdim, tushundim sizni. Bu tuqqan onangiz bor va boqqan onangiz. Boqqan onangiz bu demak, adangizni opalari, ammangiz. Va amangiz sizni hammadan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radilar. Siz ham ularni juda ham yaxshi ko'rasiz. Albatta. Va kerak bo'lsa shu darajada yaxshi ko'radilarki, boshqalardan nasib kerak bo'lsa qizg'anishlar ham mumkin. To'g'ri, qizg'anadi. Hammadan ko'ra ko'proq sizni parvarish qiladilar. Tug'gan onangizni ham yaxshi tomonlari bordir. Yoki faqat siz ko'rgan narsa yomonmi? Yaxshi tomonlarini bir o'ylab ko'ring. Yaxshi tomonlarini o'ylasa. 9 oy. 9 oy farzandni xonada ko'tarib yurgan kattaligi oson emas. Siz hozir shunaqa gapiryapsiz. Siz o'rgatilgan, xuddi programmalashtirilgan robotdek gapiryapsiz. Men sizga oddiy hayotiy savol berdim. O'zingizni, tuqqan oyingizni qanaqa yaxshi tomonlarini bilasiz? Nahotki bu narsani o'ylash uchun ular ham ammangizdan ko'ra ko'proq mening nazarimda kam yaxshi ko'rmaysizlar. Kam yaxshi ko'rmagan, katta qilgan. Baribir necha yil bo'lsa ham anaqa nimaydi, emizikli bo'lganmiz. Endi bori bunday narsalarda nima desam bo'ladi. Onam bo'lganda bori kelib xabar olish kerak edi-da. Bir og'iz borki, ona agar borki, o'g'lim desa bori har kuni kelish kerak edi kerak bo'lsa. Bilasizmi bitta narsada? Mana kelmadi, kelmadi deyapsiz. Mana o'sha 40 sekundlik anons kechasi ham, kunduzi ham miyamda aylanaveradi. Sizni o'sha baqirganingiz. To'g'ri. Ammangizni menga baqirganlari, oyingizni yig'laganlari, o'sha domlani oyingizmi deganlari va o'sha yerda bitta gap bor. Shunaqa urdingiz deydi oyingiz. Ammangizga qaratib. Bilmadim men hozir sizga kimdir yaxshi, kimdir yomon emas. Mani nazarimda ammangiz bilan oyingizda qanaqadir muammosi bor va uni hal qilish biz bilan sizni qo'limizdan kelmaydi. Ikkalasini muammosi. No. Sizni tuqqan oyingizni ham, boqqan oyingizni ham meni nazarimda ikki qo'lingizda ikkalovlarni ham yarashtirish, yaxshi munosabatda bo'lish. Kimdir boqqanning hisobiga tuqqanga sansirash menimcha yo'q, to'g'ri ekan. Sansirash uchun kechirim so'rayman, lekin baribir onam bori xabar olish kerak edi mendan. Xabar olishdan balki qo'rqardirlar. Mening nazarimda shunaqa. Yo'q, ammamlar ham xalaq, masalan, ammamlar ham borki, xalaq bermagan, kelsin mana ko'rsin degandir. Lekin boshqa narsalar ham ikkalasining o'rtasida muammo bo'lgan bo'lishi mumkin. Men sizga bitta gap aytaman. Ammangiz sizni juda ham haddan ortiq ko'p yaxshi ko'radilar. Borlarini beradilar, mehrlarini beradilar. Ammangiz shunaqa qizg'onadilarki sizni, hattoki bizning ijodiy jamoamizdan ham kerak bo'lsa qizg'onadilar. To'g'ri. Sizni himoya qiladilar, parvarish qiladilar. No.
himoya qilish, qizg'onishni ham qaysidir ma'noda chegarasi bor. Mani nazarimda oyingizdan qizg'anmasliklari kerak. To'g'ri. Lekin bu gapimiz bilan ular qizg'onishdan to'xtab qolmaydilar. No, siz o'g'il bolasiz. Ammo joningizni ham onam kerak bo'lsa onangizni. Mayli ammangizga bir kunda bitta ikkita gul olib keling. Oyingizga tuqqan oyingizga bitta gul olib keling. Lekin ikkalovlarni ham qadrlashingiz kerak mani nazarimda. Ikkalasini ham. Ikkala ona, masalan, ikkala onam bo'lsa, hozir masalan yarashtirish bo'lsa, albatta yarashtiraman. Vaqt kelib borki, men ham katta bo'laman. Mana katta bo'layapman, xudo xolisa. Katta odam bo'larman. Vaqt kelib, jigarchilik davom etar, onam kelar, ana amamlarni yarashar, singillarim kelar, singillarim o'zim men ham men bilan ham yarashar. Lekin onam utarishdan borki, kelmadi-da. O'zim ham bordim-mi? Kelmadi. Onam keng desam ham kelmadi. Keyin mana nima bilan avoralar oyis shunchalik sizga bilmadim men qanday vaqt bu singillarim bilan avoradir balkim uydagilar chiqarmayotgandir ukalari bilmadim endi qanday avoragini bir kun emas bir kun kelib juda ham bir yolg'iz bo'lib qolishingizni his qilmaysizmi siz juda ham yolg'iz yagona bo'lib qolgansiz hozir lekin bu anu nima deydi panjaralarni buzib tashlash ilojisi bor mening nazarimda lekin sizni ichingizdan qanaqadir to'siqlardan qo'rqayotganga o'xshaysiz va eng asosiysi mani nazarimda oyingiz ham qo'rqadilar sizni oldingizga kelishdan qo'rqadilar yomon ko'radilar emas qo'rqadilar nimaga endi o'sha qo'rquv yo'qolishi uchun siz yordam berishingiz kerak ikkalasini ham yarashtirishim kerak to'g'rimi eng avvalo menimcha o'zingizda mehr uyg'onishi kerak to'g'ri sizda mehr yo'q oyingizga nisbatan emizishgacha hattoki ruxsat berishmagan menga degan gap bo'ldi. Emizishgacha sizni chaqaloqlik davringizda oyingizga emizgani ruxsat berishmagan, qizg'onishgan. Yo'q, u narsani men bilmayman. Bilmaysiz. To'g'ri, aka, u yoqda u momo bo'lganda men u paytda emizikli bola bo'lganman. Mani nazarimda siz bilan biz kattalar qilgan xatoni qaytarishimiz kerakmi? Yo'q. O'tmish takrorlanmasligi kerak-da. Ammangizga nima deya olasiz? Ya'ni boqqan oyingizga. Mana tushunchimcha siz munosabatni tiklamoqchisiz. To'g'ri. Sizda boshidan niyat bo'lgan, lekin tikda o'sha qarshiliklar, to'siqlar sizning fikrlaringizni chalg'ib ketishiga sabab bo'lgan. Onam kelib borki, xohlagan mana men kelib quchoqlashing kerak bo'lsa, o'tgan ko'rsatuvda bilasizmi quchoqlashmoqli. Ular quchoqladilar, lekin siz xohlamadingiz. Men xohlamadim. Lekin hozir mana xohlayman ekan. Onam kelib quchoqlasin, ana bolam desin. Pratikana ham borki, bolam yumshoqim deydi-da. Onam kelsin mana yarashaman kerak bo'lsa. Men sizga hozir imkon bersam, ammangizga va oyingizga mana shu kamera orqali nima degan bo'lardingiz? Men ikkalangiz yarashtiraman. Qaysi bir yarash xohlasangiz, kelingizda mana onam bo'lsa onam bizga kelsin, ammam bo'lsa ammam mana hech qaysi to'siqlik qila olmaydi. Bu gapingiz ishonchli chiqmadi oxirgi gapingiz. Nimaga? Hech qaysi to'siqlik qila olmaydi-da. Kim ammammi? Ammam meni yarashtirishni xohlamaymi? Xohlaganman, o'zim yarashaman desa, ammo nimaga menga harakat anaqa qila olmaydi-ki, to'sqinlik qila olmaydi-ki. Men bilan yarashmoqchi bo'lsa, onam bora to'sqin to'sib qola olmaydi-ki, oldim bolang bilan ko'rishma, sen bola emas, unday bunday demaydi-ki. Ko'rsatuv, anons efirga uzatilgandan keyin sizga atrofdagilar munosabati qanaqa? Munosabatda bir xilda salbiy, bir xilda ijobiy fikrlar bildirdi-da. Ko'proq 99% salbiy fikr, 1% bo'lsa ham anaqa nimaydi, qarindoshlarim tarafidan ijobiy tarafi bildirildi. O'zingizni qanaqa his qildingiz? O'zimni xuddi tushkunlikka tushib qolganda, lekin ana o'zim ichimda yengib ketaman deb o'ylandim-da. Lekin shu qilgan ishimdan o'zim ham uyalib ketdim-da. Mana kechirish so'rayman, ana o'sha bag'irganlarim uchun uzr. Xalq oldida ham boshqa kanallarga ham chiqib ketdi. Ana uzr so'rayman o'sha kimni haqorat qilgan bo'lsam, kimga bag'irgan bo'lsam, 16 yosh bo'lib kattalar ichiga tushib qolgandan keyin, u yerda baqir-chaqir bo'lgandan keyin baribir zo'r qish bo'ladi. O'shanday tushib qoldim-da, baqirib birdaniga baqirib jahlim chiqib ketdi. O'ziz bilan o'ziz gaplashib turasizmi? O'zim bilan o'zim har zamon gaplashtiraman, nimaga unday qilding, nimaga bunday qilding. Ko'plar anaqa salbiy fikr bildiradi-da. Ko'chada yursam, sen bunaqasan, sen unaqasan, balki menda ham boshqa dard bordir deb. Ko'plar unaqasan, sen bunaqasan dedi, onang unaqa qilgansan, bunaqa qilgansan. Sen men ichimda nima dard o'tgan bilmaysan, sen ichingda dardni men bilmayman. Har bir oilaning sizga baribir anavi bo'ladi-da, mojaro bo'ladi-da, baribir oilada urush bo'ladi. Lekin bizniki boshqacha bo'lganimi, boshqacha bo'lganigami, ichimda dard to'lib ketganda, kim esa hech bilmaganmi? Eng kattasi o'shani. Eng yomoni hech kimga aytolmaydiganingiz, sizni har doim qiynaydigani, esingizdan chiqmaydigani.
Qaysi holat tushunchalik siz bag'ritosh bo'lib ketishingizga sabab bo'lgan? Bu nolamni o'tgani, ko'ra olmaganim. Ular qachon o'tganlar? 2019-yil. Bir yil bo'ldi-da. Maktabdan kechroq kelganman, asr endi darsdan chiqib kelganman, ungacha bun bo'lmay qolgan, shuni ko'ra olmaganman. Shu ichimda alam qolib ketganda ben otamda ham uncha stres ketishmadim. Bunda borki baribir katta qildi, necha baribir yoshimdan katta qilganda o'shanda juda qattiq stresga tushib qolganman. Hattoki ko'ra olmaganmanda, otam bilan reanimatsiya bo'lsa ham borki uchrashganman, lekin bu bilan ko'rish olmaganmanda. O'sha juda qattiq anaqa stres holatiga tushirgan. Siz hozirgi holatingizni ko'rib, sizni maqtagan bo'larmidilar? Nima deb o'ylaysiz? Ayniqsa o'sha mana shu studiyada bo'lgan voqeani ko'rib. Maqtamagan bo'lardim, baribir nimaydi? Bu mori kuzatib turgan bo'lsa ham mori, onangga bunday qilgandirsan balkim, bu ana ammangga bunday qilgandirsan der, onangga qattiq gapirgandirsan, bu ammangga qattiq gapirgandirsan deyishi mumkin. Lekin mori baribir bori kechirish kerak-da bolasi manku. Siz oyingizni kechirishga tayyormisiz? Tayyorman. Bu yuzni yo'qotib qo'yganingizda mana qancha qanaqa sizni qattiq stressga tushib qolgansiz. Ertaga deylik, oyingizni yo'qotib qo'ysangiz, o'zingizni kechira olasizmi? Yo'q, kechira olmayman. Chunki nimaydi, bu o'tganda borib, singillarim ko'ra olmasdan o'tib ketdi-da. Bir oy oldin borib keldi, o'tmasdan oldin bir oy oldin borib keldi. Keyin bonamiz deb turgan paytimiz onam o'tib qoldi. Keyin bola anaqa nimaydi, janozasiga singillarni ham olib kelmadi-da, eshitmadik, bunday qildik, unday qildik. Lekin eshitgan nimaydi, biz telefon qilib aytaverdik-da. Shu nimaydi, bitta hoji onamiz bor edi tanish, o'shanga aytdi, anaqa o'tib qoldi, bunday qildi, unday qildi deganmiz-da. Baribir borki singillarni olib kelmadi-da, buni ko'rolmadi. Shuni juda qattiq alam qiladi, nimaga olib kelmagan. Baribir buni ko'rolmagani singillarni ko'raman, qancha anaqa qizlarim, nevaralarim yonib o'tib ketdi-da borib, olib kelmadi. Hattoki borki oxirgi marta borki borganda borki singillam qochib ham qochirtirib yubordi-da borki ko'rgizmayman, unday qilmayman borki. Juda qattiq borki stressga tushib qolganman o'shanda borib. Singillam ko'rsatmaganda bu bo'lsa borki yig'lab keldi-da, men maktabdan kelyapman. Bu kelib uyga nima bo'ldi desam ko'rsatma singillangni, unday qildi, bunday qildi dedim. Ikkinchi bormang unda dedim. Ikki singillam ko'rsatmasin dedim. Undan keyin bir oydan keyin borib bo'lmay qoldi-da. Onamni o'tib qoldi. Juda qattiq alam qiladi. Hattoki borki janozasiga ham olib kelmadi-da. Janozasi bo'lgandan keyin tugagandan keyin hatto borki anaqa mayda xudoyga janozasiga olib kelishga 40igacha ham borki olib kelmadi-da. Hatto bir kuni olib kelib ko'rsatib ketmadi-da. Qabr boshiga ham bormaganda. Siz juda qattiq alam qiladi. Oyingiz bilan gaplashib ko'rmadingizmi? Nima uchun oyi shunaqa qilyapsiz? Til topishga harakat qilib ko'rmadingizmi? Mana siz bilan hozir biz alohida-alohida gaplashamiz. Shunaqa gaplashishga harakat qilib ko'rmadingizmi? Yo'q, unda gaplashishga harakat qilmaganman-da. Nimaga desangiz borki, kelsa ham borki, men bilan uchrashmaydi, boshqalar bilan uchrashib ketadi-da. Keyin o'rtada men yomon bo'lib qolaman-da. Balki sizdan qo'rqar oyingiz. Nimaga qo'rqadi? Jinoyatchimanmi, odam o'ldirganmanmi, bir bar qo'yganmanmi, yo'q, boshqa narsa qilganmanmi? O'chir ovozingni deganingizdan men qo'rqqan. Yo'q, kecha safar bo'lganku, undan oldin ham borib kelib ko'rib ketishdi-ku. Undan oldin borib unaqa narsalar bo'lmagan-ku, men senga bormaganmisku. Lekin baribir borki, vaqtdan keyin meni ko'rmasdan boshqalarga gaplashib, bunday qilib ketganda, kelib ko'rishganda ham borki, qatiyabi, hech narsa demasdim. Keyin ona yaxshi kelibsiz, bunday qilib kelibsiz. Hatto borki, bir kelib xabar ham olib ketmadi-da. Tug'ilgan kunimda ham kelmadi. Ikki kunimga yaradiman jiganlarni. Ammam ham keldi, jiganlarim keldi, tog'lam keldi. O'zim anaqa yaqin tog'lam keldi-da. Jiyan tug'ilgan kunimdan tabriklaymiz. Unday qilib hatto borga tog'larim ham ayam ham kelib borga xabar olib ketmadi-da tug'ilgan kunimda. Shunisi ham alam qiladi-da. Bolam o'g'il bitta o'g'il bo'lsa ham bitta o'g'ilman-da. Bitta o'g'il bo'lsa ham borga xabarim, homdan xabar umuman olgan yo'q-da. Shunisi ham alam qiladi. Bola ekanman mana. Oyiz hozir bizni ko'rayotganlari aniq. Ularga nima degan bo'lardingiz? Mana keng mana ko'rishing. Yo'q, bunaqa emas. Bir farzandi, mehri bor, bilmadim, haqiqatdan yarashmoqchiday bir chiroyli gapingiz yo'qmi? O'sha alam qilgan onamga aytaman, nimaga bu? Oyingiz ham sizni yig'lab kuzatayotganlarini. Bu o'tgan safar o'tganda nimaga bu singillarim olib kelmaganingizni so'rayman sizdan mana. Bu singillarim deb borki yonib kuydi-da bori. Bir marta bo'lsa singillarni olib kelmadingiz ko'rsatishga.
Mayli. Og'abek, siz baribir o'g'il bolasiz. Hozir oiladagi erkaksiz siz. İkide ayol ortasidagi mojaro bu yengil emas, o'tib ketadigan vaziyat. Vaqt o'tib ketadi. Lekin uni qaysidir ma'noda yaxshilash uchun kurashish faqat sizning qo'lingizdan kelar ekan. Siz yarashtirmasangiz hozir, siz o'rtada qaysidir ma'noda ko'prik bo'lmasangiz, hech qachon ular bog'lanisha olmaydi. Kelsin, ona yarashsaman mayli. Kelib yashasin. Kelsin. Yo, kelib yarashsaman, ona kelib keling, mana yashaymiz birga. Uni mayda kelmasangiz, qaytib men sizni anaqa yarashtira olaman. Ammo sizni o'zlaridan ham ko'proq yaxshi ko'radilar. Ammo sizni ishontirib, oyimni, tuqqan oyimni oldiga borib, ularni keling, kechiramiz. Diyorlarmidiz misol uchun? Ha, diyorlaman nimaga? Ishingizni deyolmaydi-ku. Men katta qilib baribir. Ayta olaman, gapimga ko'nadi. Keyin yarashing desam, olam gulishsa onadi. Kelib yarashsin o'zi ham. Bir bola deyolmayman men. Ha, xo'p, ammam ikkalasining o'rtasidan mayda suyan chiqib tura olaman. Ikkalasining o'rtasida turib beraman. Lekin baribir o'rtada bori, masalan, biror narsadan bo'lsa ham borki, janjal chiqib qolishi mumkin-da. Ikkalasining o'rtasida keyin men anaqa nimaydi, qaysi tarafga bo'lishimni o'zim ham bilmayman ekan. Yarashtiraman desam, qaysi tarafga o'zim xohlamang tarafga bo'l, xohla. Baribir ichida odamcha shayton yashaydi-da. Xohla bu tarafga, xohla bu tarafga, ikkala tarafga bo'lmaydi-da bir paytlar. O'shanday gapda. Siz o'sha shaytonni yengishingiz qaysidir tarafda emas. Ikkita tarafi kerak bo'lsa, teng olib borishingiz kerak. Lekin bitta narsa. Bir narsa. Oyingizni qaysidir ma'noda himoyachisi bo'lishingiz kerak. Ammangiz ham xuddi shunaqa. O'g'il bola erkak kishi oilada asosan siz ekan tushunishim bo'yicha. Hammasini unutib, mana yangi sahifa ochgandek, oyingizni kechira olyapmidingiz? Kechiralar. Ular sizni ko'rishiga kelishlariga shubhangiz bor? Shubham bor-da, keladimi, kelmaydimi? Qo'rqayotgan dedim-ku. Yo, aytayapman-ku. Qo'rqmasligi uchun nimadir deya olasizmi? Qo'rqmaslik uchun hech kim hech narsa deya olmaydi. Mana men borman, o'zim turib beraman-da. Oyingizni himoya qilasizmi? Qabiram, hech kim hech narsa deya olmaydi. O'zingiz oyimmi, men himoyachisi bo'laman. Kerak bo'lsa, xudo xohlasa ko'p-ko'p pul topib, ammamni ham, oyimni ham teng ko'taraman. 50-50% barib oboraman, ikkalasini ham bor, katta qilgan, tug'gan onam hisoblanadi. O'sha ikkalasi ham borki, ikkalasi kerak bo'lsa borki, yarashtirib qo'yishgan tayyorman. Yarasha, onam kelib mana yarashaman desa, yarasin, ammamni ham yarashtiraman. Ikkalasi o'rtasida mana kelib yashasin uyga, ishingizni deyamayman. Ijtimoiy tarmoqlarda sizni haqoratlagan, sizni yomonlagan, onangni qadrlamayapsan, ko'r bo'lasan. Onang seni 9 oy ko'tarib yurgan. Onaga ham shunaqa deydimi deb turib, juda ko'p haqoratli so'zlar bor. O'sha payt bo'lganda endi qizishib ketganman-da, baribir erkakchilikda bo'lar ekan, qizib ketar. Lekin onamga bag'irganimdan hamma oldi uzr so'rayman. Kechirishlaringizni so'rayman. Onang kechiring. Og'abek, men bitta ish qilganman-da. Faqat mendan jahl qilmaysiz va kimdir mendan jahl qilsa ham meni to'g'ri qabul qilishi, to'g'ri tushunishi juda ham xohlardim. Siz to'g'ri qabul qilishingizni. Men harakat qildim bu ko'rsatuvda sizni aslida odamlar juda ham yomon fikrga borib qolishmasin. Sizni yuzingizni yorug' qilish uchun harakat qildik biz jamoamiz bilan. Va bizni qilgan harakatimizni to'g'ri baholaysiz degan umiddamiz. Ko'rsatuvga taklif qilganimizda sizni o'tgan safar yarashtirishga ham harakat qildik, lekin o'xshagani yo'q. Mana siz hozir aytasiz, onam men uchun kelmadi deyapsiz. Ya'ni tangani ikkinchi tomoni borligini har doim o'yling. Har doim ayollar biroz noto'g'riroq fikrlab qo'yishsa, siz erkak kishi sifatida ularni to'g'ri fikrlashga, hissiyotga berilmaslikka, hammasini yaxshilik bilan hal qilishga siz harakat qilishingiz kerak mening nazarimda. To'g'ri. Biz bitta ish qildik. Onam men uchun kelmaydi dedingiz. Lekin biz oyingizni studiyamizga taklif qildik. Ular bilan ko'rishishga, quchoqlashishga, balki 10 daqiqa vaqt beramiz, alohida gaplashib olishga harakat qilib ko'ra olasizmi? Qachondir ham bu masala hal bo'lish kerak-ku sizning ishtirokingizda. Hal bo'lish kerak. Baribir hozir bor, kameralar bor-da. Kameralar bor-ku, hamma oldi, baribir bitta xonaga kirib gaplashish mumkin. Unaqa bor, kamera oldi. Balki hozir bizni kuzatayotganlar yana kamerani oldida xalqdan uzr so'radi o'zini oqlash uchun. Ertaga bu onasini qadrlamaydi. Yo'q, nimaga? Baribir onam-ku, tug'gan onam. Onasini sog'inasizmi? Ha, sog'inaman, nimaga? Bari katta qilgan onam-ku. Oyingiz sizdan, siz oyingizdan kechirim so'rashga tayyor ekansiz. Men juda ham xohlagan bo'lardim.
ona bola mehri yana qayta uyg'onishini siz o'sha xohlayotgan, sog'inayotgan, ich-ichingizdan xohlayotgan mehrni oyingiz yana berishlarini va buyingiz sizga bergan mehrni yana eslab, o'sha mehrni ayollarga, oyingizga ham, ammangizga ham, hamma-hammaga teng ushlashingizni xohlagan bo'lardim. O'shanda buyingiz ruhlari shod bo'ladi. Ruxsat berasizmi taklif qilishimga? Taklif qilamiz. Ama kim geldi? Onun gelme. Ağabey. Ağabey, neç yaşdasın? Neç yaşdasın? 16 yaşdasın. Ağabey, 15 yaşdasın. Güllü siz verəsiz. Güllü sizgə, anayız üçün. Ağabey. Sağındım, bala canım. Güllərin sağındım. Mən bilən getmə, babacanım. Siz mən bilən gələk. Siz babacanım. Kesin mən bilən. Stul verilə bitmə stul. Üyümə kesin mənə. Stul. Ab getəmə. Ab getəmə. Kesin ənə. Hə, kesin ənə. Ona. Vaz geçmə, ərtəgə xata qırsın. Bu dünyada hem bu günlərdən soraydı babacanım. Kesin ənə. Kesin mi? Kesin bu mu? Kesin ne bu dükkətdən əmə gəndi kemədi. Şüngə hayr olma mən. Yaşayın mən kesin ənə. Kim hiç kim ruhsat vermedi kesin ana üyümge. Yaşasın. Ana görüyorsun mu? Yaşasın. Ya koç. Kesin. Kesin ana ok etme. Ağabey bilen gelişi aldık. Bu da haklısı. Ağabeyini bıramaz iki ayısı boladı. Sen bunge razı bolasız. Amalarını hem hürmet kılıçlar gereği. Sizi hem tenk kuruşlar gereği. Ve sizi hem katları küçükinelerini aldı da yaşlık bu işiyle gereğmez. Sizlarga o'g'lingizga munosabat bilan, o'g'lingiz uchun, o'g'lingiz hurmati, ammalari bilan yaxshi munosabat qilishga, ulardan hech bo'lmasa yosh sifatida, yoshrog'ingiz uchun uzr so'rashga tayyormisiz? Kattalar, kichkinalar xato qilishga farzandlaringiz yoki farzandlaringiz, singillaringizga ham otasiz. Singillaringiz ulardan ham qizg'onmang, buvilari, buvingiz siz qaynonangiz ko'rolmagan, ko'rolmasdan vafot etibdilar. Tug'gansiz singillarim ko'rolmadi. Buvim bor-ku, yig'lab o'tib ketdi. Ana ammamdan kechirim so'raydi. Shunda yaxshi kutib olardim. Ana kelmadi-ku. Yaxshi kutib olardim. Qaynonamni, qaynopamni. O'g'lingiz uchun qolgan eski tarixni yana ko'rlamasdan unutib, yaxshi munosabat qilib, ammangiz bilan yoshlar hurmati. Ertaga xudo xohlasa sizni boqadigan ham. Kelsin ana yashasin deb. Sizga qaraydigan ham shu inson. Qayt bola canım. Qoşağındım. Amma kesin aytın keçirim sorasın. Amma jahillar çıxıb getdi. Yo, sora mən də keçirim sorasın ana. Ammaları şotdan bilə? Çağırırlar. Keçirim sorasın ammamdan. Gəlin hazır, yaxşı qoyun. Oğlunuz üçün, oğlunuz üçün, oğullarınız üçün. Amircan siz kelinlik sizdən uzr soramaqçı. Keçirim sormaqçı. Birgə yaşayırıq, ikiləşsin, bir ana qalaman dedim. Yox, yox. Kesirin sorarsın. Yok yok. Siz bilen her daim farzandiz bilemem, kızganasız bilemem, yaxşı görasız. Bu yam sizi kopra yaxşı görədi. Uzurunu kabul qilin. Allah yolu da, Xuda üçün. Yok yok. Men ketaman, bekar ketdim. Bu üçte üçtürgenlerimde men kemasdim umuman. Uzur sormaq üçün bize yaxşılaşsın hareket qilmamızı. Keregemez. Hamma ayblardan, hamma uzur sormaq üçün. Yok, boyam yenden yaşını çakıldıların hamma işte. Kesirin sormaq üçün. Bizi maksadımız? Onasız qan qanım. Bizi maksadınız? Maksatlarım yedirin. Ona bolanı yaxşılaşmış üçün. Kerekemez. Siz yaş iskottu. Yok. Yok. Keçirimi kerekemez miydi? Oğlanı vereyim. Yok. Oğlanı vereyim. Vermem mi? Edip hangi ikisi de yaraştırmadı. Siz bakkansız size onasız bilemez. Yok. Yok. Yaşatmak istemem ben. Keçirimini kabul siz buldu. Kımıyman kabul. Kımıyman kabul. Bana karayın da ikilesine yaşatmak istemem. Bana keçirim sorarsın hep ben. Keçirin sor ana keçirin soramayım ben netti görebilsin mi? Gerekemez. Keçirin sorarsın. Oldu mu tükettim ben oradan? Gittim ben. Keçirin mi? Keçirin soramayım ben netti gör ki sorarsın mı? Yok. Amiyim ama. Ana yok dedi. Ama ben sana ağabey oğul balı sıfatı da yaşlı kılışız gereği. En esasisi iki loğuları hem ayız. Biri tukkan, biri bakkan. İki loğularını hem hürmet kılışız gereği. Xudo xohlasa balki kattalayam to'g'ri tushunib qolishasiz sizni. Sizni xohishingizni. Unda o'g'illarini o'zlariga bering. Malika opa hozir bu yerda u gap emas. Xudo xohlasa bu yog'iga, Malika opa bu yog'iga, ikkalovlari ham hayot meniki.
Biz maksadımız ona bana. Ne makul davranın? Siz onalarını, keçirimlerini kabul kılışınızı haklağınız. Yok. Maşutta, siz yüzde köpçülük uzatı attı. Aynı soru, kuzatı biz sizden uzur soruşlarını kabul, uzurla kabul kılışınızı soru kabul kılmayayım mı han uzurunu? Kabul kılmayayım mı? Mine kub nasıl kursat buydu? Oldu ki kendine kandayım, ben dilim ağrımadı mı? Ha? Dilim ağrımadı mı? Mine ülkemde kanca hakaret kıldım. Bir işte bolasını, otasını, ne kadar demedi? İşte kadın olgan dedi. Yine gözü yaş 15 yaşı basıp etti. Ben ülkemde gözü bilerdi. Biz aytkanmız, biz aytkanmız, uylangan, ajrashgan deyip aytkanmız. Benim dilim ağrımadı mı? Uzur sorayım. Ben ülkem ödüp gitti ki. Hatırasını ne makul yaptı? Uyuz ihtiyat kılın böyle. Hatırasını ne makul? Bizim maksadımız bolanı yaxshi insonligini ko'rsatishdi. Biz ko'rsatdik. Aslida yomon bola emasligini og'abekni. Yomon emas. Maqsad shu edi. Yomon emas. Siz kelganingiz uchun, qarshilik bildirmaganingiz uchun sizga katta rahmat. Bu yog'ini Xudo xohlasa vaqt ko'rsatadi. Bizning maqsadimiz faqat yaxshilik. Rahmat kattakon. Rahmat. Xayrlashing unda oyizga xayrli. 5 minut vaqt berasiz og'abekga. Kep ko'rishdi. Kuzatganlar oilalarni muhokama qilish va shovqin ko'tarishmi bu loyihaning maqsadi deyapti. Bu mavzuda biz ona va bolani bir-biriga nisbatan mehrini uyg'otishga harakat qildik. Buni qay darajada uddalay oldik bilmadik, lekin eng asosiysi farzandni yuragi yondi va onasiga bo'lgan mehri uyg'ondi deyishimiz mumkin. Kattalarni esa muzokaraga keltirish qo'limizdan kelmagandir balki. Ammo Og'abek kelajakda İki anasını ham birdek hurmat qilishiga ishonamiz. O'zingizni ehtiyot qiling.